Assalomu alaykum hammaga. Mana kuzatayotganlarga bugun mana yana доставка m keldi. Shalvar, лосина, futbolka, колготка, shunaqa заказ larni hozir ochib olib ko'rsataman. Bitta qo'lda ochish qiyinroq, o'shanda ikkita qo'lda ochdim. Bloger emas, bitta foydali kontentlar chiqazaman. Mana bunaqa futbolkadan oddiyroq deb mana bunaqa jo'natishibdi. Bu nima qilaman, man bilmadim. И mana bunaqa oddiyrog'i shu bo'lsa, bilmadim. Mana shunaqa мультик qilib jo'natishibdi. Bilmadim nima qilaman. И лосина. Yana bitta лосина. Har xil лосина dan aytvoruvdim. Bu narxi mana yana bitta лосина. Yana bitta лосина. Har xilidan aytuvdim. Bu qora futbolka. Bu qora. Shalvar. Колготка. Buyam колготка. Колготка. Bular носки larmi? Колготка. Anaqa shalvar. Buyam shalvar. Shalvar. Kapron носки lar. Bularham anaqalar. Лосина lar. Hammasini Telegram kanaliga joylayman. Shu yerdan bemalol ko'rishinglar mumkin.